Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a. Ve arinal batila batilan ve rzuqna ictinaba. Ve cealna mimmen yestemi'una al-qavla feyettebi'una ahsana. Ve adkhilna bi rahmetike fi ibadike salihin. Amma ba'd, assalamu alaykum ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Ötken dersimizde sizlarımızın hamşaharımız Sirojiddin Oshiyning Badul Amali eserini okup 17. baytini başlagan edik. Bayt qayta tirilishga bo'lgan iymon. Qayta tirilishga iymon keltirish bayoni edi. Siz bilan bizning hamshaharimiz, bobomiz Sirojiddin Oshiy shunday deydi. Yumitul halqa qahran summa yuhi fayadzihim ala wafqil hisali. Mahluqlarning barchasini o'ldiradi, so'ngra tiriltiradi. Keyin ularga xislatlariga muvofiq jazo mukofotlar beradi. Nazmiy bayoni. Barchani o'ldirar, so'ngra tirgizar, kimga jazo, kimga mukofot berar. Qiyomat kuniga bo'lgan iymon. Allohni qiyomat kunida bandalarning fe'llariga yarasha mukofot yoki jazo berishiga iymon keltirgan odam bilan qiyomat kunini borligi iymon keltirmagan odam o'rtasida juda ham katta farq bor. Qiyomat kunini borligi iymon keltirgan odam har bitta ishiga so'roq bo'ladi, mukofot jazo bo'ladi deb ishonadi. Shuning uchun bu odamning qorovuli o'zining qalbida bo'ladi. Unga kamera nablyudenani keragi yo'q. U Allohdan qo'rqib yashaydi. Qiyomatning katta alomatlari ham birodarlar, sodir bo'lganidan keyin Alloh taologa ma'lum bo'lgan bir kunda qiyomat kuni boshlanadi. Dajjal chiqdi. Dabba chiqdi, Ya'juj Ma'juj, Iso alayhissalom kun teskarisidan chiqdi, kalimaga odam qolmadi. Mana qiyomatning katta alomatlari ham bo'lib bitdi. Mana endi qiyomat kuni bo'ladi. Agar qiyomatning voqei bo'lishi haqidagi xabarlarga qaraydigan bo'lsak, ular quyidagi tartibda bo'lishi ma'lum bo'ladi. Birinchisi, Isrofil alayhissalom Allohning amri bilan surga puflaydi. Puflaganidan keyin yer osmonlar o'zgarib ketadi. Astagfirullah. Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawat va barazu lillahil wahidil qahhar. Bu yer boshqa yerga va osmonlar o'zga osmonlarga almashtiriladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va g'olib Allohga ro'baro bo'ladigan kun. Almashadi ham yo'q. Alloh azza va jalla Isrofil alayhissalomga shu vazifani bergan. Hadislarda keladi, og'ziga qo'yib turadi surni, ko'zi Allohning hukmi kelishiga bir muntazir bo'lib turadi. Alloh tomonidan kelganda puydaydi, butun mahluqot, butun jonivorlar hammasi halok bo'ladi. Ikkinchisi, ma'lum vaqtdan so'ng Alloh taolo Isrofil alayhissalomni tiriltirib, surga ikkinchi marta puflashlikka buyuradi. Isrofil alayhissalom ikkinchi marta puflaganidan keyin hamma o'liklarni Alloh azza va jalla tiriltiradi. Bu kunda insonlar dunyoda qanday bo'lishgan bo'lsa, yana o'shunday holatga qaytishadi. So'ngra Alloh taolo insonlarni qabrlardan chiqishiga amr qiladi. Qabrlardan shoshilib chiqqan musulmon va kofir, munofiq hammasi qiyomatda qoyim bo'lganligini biladi. Endi qabrdan chiqqanda munofiqlar bilan kofirlar, birodarlar hasrat nadomat bilan holimizga voy deb yuborishadi. Astagfirullah. Qolu ya vaylana man ba'sana min marqadina hada ma va'ada ar-rahmanu va sadaqal mursalun. Ular holimizga voy. Kim bizlarni uxlayotgan joyimizdan uyg'otdi deganlarida ularga aytiladiki, mana shu Rahmon va'da qilgan va payg'ambarlar so'zlagan rost narsa qiyomatdir. So'ngra Alloh taolaning amriga muvofiq farishtalar hamma haloyiqni, taqvolisini ham, osiyisini ham o'zlariga xos holatlarda hukmlarni kutib turishadigan mavqif deb ataladigan joyga haydaydilar. Hamma to'planadi bir yerga. Bu yer birodarlar, yumaloq bo'lmaydi u kunda. Hadislarda kelishicha xuddi likopti singari tekkiz bo'ladi. Hech qanday soya bo'lmaydi u kunda. Hammani bir yerga Alloh taolo to'playdi. Astagfirullah. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda va nusuqul mujrimina ila jahannama wirda.
takvadorlarni Rahmon huzuriga mehmon hay'ati etib to'plagan kunimizda jinoyatchilarni jahannamga chanqoq hollarida haydaymiz. Takvadorlar Alloh subhanahu va taoloni xuddi mehmonidek to'plab oboriladi, ammo osiy kofirlar esa jahannamga oboriladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam insonlar qiyomat kunida yalang'och, yalang oyoq, xatna qilinmagan hollarida to'planadi dedilar. Shunda Oysha onamiz roziyallohu anha, "Ya Rasululloh, erkak ayol bir yerda bo'lsa, birini avratiga, ikkinchisini ko'zi tushmaydimi?" dedilar. Shunda Rasululloh aytdilar, "Ey Oysha, ish ba'zilari ba'zilarga qarashdan shiddatliroq bo'ladi-da", dedilar. Imom Muslim rivoyat. Ya'ni yonida kim ketayotganini ko'rmaydi. U ayol erkak avrat emas, dahshatli qattiqligidan yonida birov ketayotganligini ko'rmaydi. Chunki bu kun insonlarning aqllarini oladigan, homiladorlar homilasini tashlab yuboradigan, aqllar uchadigan kun. To'rtinchisi, qiyomat kuni bo'ladigan voqealarning to'rtinchisi, mavqifda haloyiq og'ir holatlarni boshdan kechirib turadi. Hamma tik turgan holda, yalang'och holatda Robbilardan hukmni, buyrug'ini kutib turishadi. Shu holatda ularning ustiga quyosh juda ham past qilib olib kelib qo'yiladi. Bir mil balandlik olib kelib qo'yiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Miqdod ibn Aswad aytadi. Men Rasulullohning shunday deganlarini eshitganman. Qiyomat kunida quyosh haloyiqqa yaqinlashtiriladi. Hatto ularga bir mil miqdorda bo'lib qoladi. Sulaymon ibn Amr aytadiki, Allohga qasamki, mildan yerning masofasini mi yo u bilan ko'zga surma qo'yiladigan qalamni mi nimani tayinlay qilganligini bilmayman. Ya'ni shunga bir pas olib kelib qo'yiladi. Shunda Rasululloh aytadilar, insonlar amallari miqdorida terga botib ketadilar. Ulardan ba'zilari topuqlarigacha ter ichida bo'ladi, ba'zilari tizzalarigacha, ba'zilari bellarigacha, ba'zilari esa ter mutlaqo ularni jilolab qo'yadi. Dedilar Rasululloh qo'llari bilan og'ziga ishora qildilar. 3 kuni turishimiz bor. 3 kunga borishimiz haq. U kunni borligi iymon keltirgan ham o'shiga boradi, inkor qilgan ham. Faras qilinglar, shu yerda o'tirganlardan birontasi 100 yil burun bormidi? Mana shu yer yuzida. Yo'q-a? Endi shu yerda o'tirganlardan birontasi 100 yildan keyin qolmaydi yer yuzida. 3 kun haq. 3 kun aniq turibdi. Ana shunday soya bo'lmaydigan kunda Alloh azza va jalla bandalarini mana shunday bir holatlarga solib qo'yadi. Endi qiyomat kunida hisob-kitob boshlanishini kutib turar ekan odamlar dunyoda qilgan gunohlariga yarasha, qilgan yomon amallariga yarasha o'zlarining terlariga botib turadi. Kimdir to'pig'igacha, tizzasigacha, kimdir umuman ko'milib turadi o'zini teriga. Hamma odamlar bir yerda tursa yer likopda tekis bo'lsa, qana qilib biri to'pig'igacha bo'lgan teri, ikkinchisi og'zigacha bo'ladi degan savol keladi kallaga. Birodar, payg'ambarimiz shunaqa bo'ladi dedilarmi? Bo'ldi, ishonib qo'yavering. Qabul qilib qo'yavering. Bu 55-57 kallangizni u oxiratda ishlariga yetadi hammasini idrok qiladi deb o'ylamang. Avora qilmang. Qabrga yotganda ko'z yetadiguncha masofa katta etilib qo'yadi dedi. Qabr keng qilib qo'yiladi. Kelib gurzi bilan boshiga bururadi deyapti. Gurzini qana qilib ko'taradi? Voy, sen bu dunyoyini lapotkasi bilan oxiratdagi g'oratni chopaman dema. Rasululloh aytdilarmi? Qabul qilamiz. Shunday bo'ladi. Shunday bo'ladi. Endi boyagi odamlarning terlari har xil bo'lishini qanday tushunish mumkin desa, ulamolar aytishadiki, birinchidan Alloh taolo har bir insonning qadami ostidagi yerni uning yaxshi yo yomon amaliga yarasha baland past qilib qo'yadi. Shuning uchun har kimni balandligi, pastligi har xil bo'ladi. Ikkinchi berilgan ta'rif, ikkinchi so'z, Alloh taolo insonlarni amallarga mos holatda guruh-guruh qilib to'playdi. Ba'zi guruhdagilar to'piqlarigacha ter botib turganda, ba'zilar bellarigacha bo'ladi, ba'zilari chuqurroq. Xo'p, qanaqa bo'lganda ham biz iymon keltiramiz. Banda o'zidan chiqqan teriga cho'kib turadi. Bu Imom Muslimdan keltirilgan hadis edi. Tamam, bo'ldi. Ana shunday bir soyasiz
ıssık, meşakkatli günde Allah Subhanehu ve Teala yetti taifanı özünün sayası da, arşının sayası da, rahmatının sayası da saklaydı. O mana şunday bir merhametke sazovar bo'lgan baxtli insanlar kimler? O yetti xil insan qanaqa insan? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar: "Sab'atun yudilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh." 7 nafarni Alloh azza va jalla o'zining soyasidan boshqa soya bo'lmaydigan kunda soyalantiradi. Kim? Istaylik mana shu 7 ta toifadan birontasiga biz to'g'ri kelib qolamizmi? Birinchisi imomul adil. Adil imom, ya'ni adil boshliq, adil rahbar. Rahbar agar adolatli bo'lmaydigan bo'lsa, qiyomatda holiga voy bo'ladi. İkincisi va shabun nasha fi ibadati robbihi. Robbisining ibodatida bo'lib ulug'agan yigit. Yosh yigitki gunoh ma'siyatga kirmagan, ulgumagan kirib. Yoshligidan ibodatga kirgan. Tirnog'ini qatishi ibodat bilan bo'lyapti. Gunoh ma'siyat bilan emas. Keyingisi va rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Qalbi masjidlarga bog'langan odam. Avvalambor masjidga borib namoz o'qiydi. Shupurib tozalaydi. Masjidda obodonchiligiga hissasini qo'shadi. Qalbi masjidga bog'langan odam. Keyingisi: "Orajulani tahabba fillah ijtama alayhi va tafarraqa alayhi." İkkita odamki Allohning muhabbatini ustida jamlangan. Jamlanishi ham Alloh uchun, ajralishi ham Alloh uchun. Bitta shunaqa do'stingiz bormi? Alloh uchun do'st bo'lgansiz u bilan. Qarindoshingiz emas, qo'shningiz emas, birla katta bo'lmagansiz. Unga sizdan hech qanday bir foyda yo'q Alloh uchun. Mana shular ham soyada turadigan odamlardan. Wa rajulun talabathu imra'atun zatu mansabin va jamalin faqala inni ahafulloh. Va bir shunday kishiki Allohning arshining soyasida turadi. Nasl-nasabli, mansabli, go'zal bir ayol zinoga taklif qilgan paytda men Allohdan qo'rqaman deya olgan kishi. Çünkü Allah'ın arşını sayesinde turadigan derecedeki makam ekamı kıyın ekam bu. Sizden fakat razılığı var halas. Hemme şerait muhayya. Sizden fakat razılığı olsa bu oldu. Bu Yusuf Aleyhisselam kıssasını bilemiz bana. Eşiler yapıp haytalak de gene de ma'adallah. Allah saklasın. Allah'dan korkamam ben dedi. Kengisi. Ve raculun tasaddaqa ahfa hatta la ta'lama şimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Bu keyingi odam Allohning yo'lida infoq ihson qilgan odamki o'ng qo'li bergan sadaqasini chop qo'liga ham bildirmaydigan odam. Ihsonni maxfiy qiladigan odam. Va oxirgisi va rajulun zakaralloha holiyan fafadat ayna. Ya'ni shunday bir kishiki yolg'iz qolgan paytda Alloh subhanahu va taoloni zikr qilib ko'zlaridan yosh oqqan inson. Mana shu 7 ta odam hech qanday soya bo'lmagan kunda, bo'lmagan kunda Alloh taolaning rahmatida, Alloh azza va jallaning soyasida, arshining soyasida turadi. Mana shu arshining soyasi deganda Ibn Dinor aytadi, bu hadisdagi soyaning ma'nosi karomatdir degan. Ya'ni mazkur 7 toifa Alloh taolaning izzat ikromida bo'ladi ma'nosida tushuniladi. Yana ba'zilar hamma soyalar Allohning mulki, o'sha kunda Alloh ularni soyalantiradi. Jannatining soyasi bilan soyalantiradimi yo boshqa soya bilanmi, uni o'zi biladi deb aytishadi. Yana bu hadisdagi soyani Alloh taologa izofa qilinishi mulk ma'nosidagi izofa deb ham aytishgan. Mana odamlar mana shunday bir holatda, haloyiqlar mavqifda qilinib turganlarida Alloh taolo ularni tezroq mana shu mashaqqatdan chiqarishi, tezroq hukm chiqarishligiga haris bo'lishadi. İzin berişlik için peygamberlerini şafaatçilik kılışıya ötüp baradılar. Adam aleyhisselam'a baradı. Adam aleyhisselam kabul kımıydı. Nuh'a barıylar dedi. Nuh aleyhisselam'a baradı. Kabul kımıydı. Musa'a barıylar dedi. İbrahim'a barıylar. İsa aleyhisselam'a barıylar. Ahri Muhammed aleyhisselam'a ki yine de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rabbisi subhanahu ve teala'dan şafaat kılıp adamlarını hesap kitap kılışlığını soruyordu. Şunu kılıp hesap kitap başlanadı. Hisob kitobdan oldin bandalarning qo'llariga kitoblar beriladi. U qanaqa kitob?
dünyada kılıp ötken işlerini yazılgen, bitilgen hisobotı. Tafsilotlar juda ko'p. Biz umumiy suratda aytib qo'yapmiz, lekin bu yerga aytganimizdek, avvalgi darslarimizdan olib eshitsizlar bo'ladi. U kitoblar kimgadir oldi tomonidan, o'ng qo'lidan beriladi. Kimgadir orqa tomonidan, chap qo'ldan beriladi. Lekin kitob albatta beriladi. Albatta beriladi. Undan tashqari yana ochiq kitob ham chiqariladi. Va bu ochiq kitobda qilingan barcha amallar aniq qilib yozib qo'yilgan bo'ladi. So'ngra unga kitobini olgan odamga kitobingni o'qi, o'zingga qarshi o'zing yetarli hisobchisan deyiladi. Qur'onda xabari bor buni. Astaydu billah. Va kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi va nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqro kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Biz har bir insonning amalini bo'yniga ilib qo'ygandirmiz. Qiyomat kunida unga ochiq holda uchratadigan kitobni, nomayi amolni chiqarib beramiz. Unga aytilur: "Kitobingni o'qi. Bugun o'z shaxsing o'zingga qarshi yetarli hisobchidir." Odamlardan bekitib qilgan gunohlar bor. Hech kim ko'rmagan, hech kim bilmagan, uddasidan chiqqansiz, hech kimga bildirmagansiz, maxfiy bo'lgan. Ammo shu gunohni shu a'zolar bilan qilganmisiz? Al-yamma naxtimu ala afwahihim. Biz o kunda og'izlarni muhrlaymiz. Qo'l oyoqlarni gapirtiramiz. Qilgan ishlariga guvohlik beradi deydi. Mana shu a'zolarimiz guvohlik beradi biz zararimizga qilgan gunohimizni. So'ngra bandalarni mana shu dunyoda qilgan savob va gunoh ishlariga birma-bir hisob kitob qilinadi. Hisob kitob qilishda ham Alloh taolaning marhamati bo'ladi mu'minlarga. Qilingan savob amallar ko'paytirib yoziladi. Ammo gunohlar boricha o'lchanadi. Hech kim jannatga qilgan amali bilan kira olmaydi, birodarlar. Rasululloh shu so'zni aytganlarida "Vala anta ya Rasululloh, sizni ham amalingiz jannatga kirib ketishligingizga kifoya qilmaydimi?" deganlar deyishganida "Vala ana" deganlar. "Meni ham amalim jannatga kirishlikka kifoya qilmaydi, illa an yataghammadani Alloh bi rahmatihi." Faqat Alloh meni rahmati bilan o'rab olganda kiraman deganlar. Astagfirullah. Man ja'a bil hasanati falahu khayrun minha va man ja'a bis sayyati fala yuzzallazina amilus sayyiati illa ma kanu ya'malun. Alloh bizga adolat qilmasin qiyomat kunida. Alloh bu dunyoda ham adolat qilmasin bizga. Adolat qilish nima? Siz nimaga loyiq bo'lsangiz shuni berish adolat. Siz nimaga loyiq bo'lsangiz shuni bersa adolat bo'ladi. Biz nimaga loyiq bo'lsak, Alloh uni bersa biz qirilib ketamiz yer yuzida. Allohning fazli bilan yuramiz, birodarlar. Kim savobli amal bilan kelsa, bas uning uchun undan-da yaxshiroq mukofot bo'lar. Kim gunoh bilan kelsa, bas gunohlarni qilgan kimsalar faqat o'zlari qilgan qilmishlari barobaridagina jazolanurlar. Allohning marhamatini ko'ring. Bitta qilgan yaxshiligingizni 10 tadan 700 tagacha ko'paytirib yozadi, lekin gunohingizni bitta gunohni bitta deb yozadi. Agar adolat qilganida bitta gunohni bitta deb yozgandek, bitta savobni ham bitta deb yozish kerak edi. Agar adolat qilsa, bitta savobni 700 ta yozgandaqa, gunohni ham 700 ta yozish kerak edi. Demak, Alloh bizga adolat qilmas ekan, Alloh bizga fazl ko'rsatar ekan. Qiyomat kuni bo'ladigan ishlarning keyingisi hisob kitob tugagandan keyin hamma odamlar ana shu qilib o'tgan amallarni o'lchaydigan taroziga ro'baro bo'ladilar. Bu tarozini payg'ambarimiz ikkita pallasi bo'lishini aytganlar. Bittasiga savob, bittasiga gunoh. Kayfiyati Alloh biladi. Borganda ko'ramiz. Borganda albatta ko'ramiz, birodarlar. Uni borligi ishondingizmi, ishonmadingizmi ko'rasiz. Bu haqida Alloh taolo Qur'onda aytadi. Astag'di billah. Va nadaul mavazin al-qist li-yawmil qiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Va in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha va kafa bina hasibin. Biz qiyomat kuni uchun adolatli tarozilar qo'yamiz. Bas biror jonga zarracha zulm qilinmas. Agar xantal urug'idek bo'lsa ham qilgan yaxshi yomon amali, o'shani keltiramiz, biz o'zimiz yetarli hisob-kitob qiluvchidirmiz. Qiyomat kuni bo'ladigan amallarning keyingisi. Qiyomat kunda bo'ladigan ishlarning keyingisi tarozidan o'tdi odamlar,
Endi Sirot köprüğünden ötüşlüğü gerek. Sirot dozaq üstüye koyulgan ingiçke köprüyü boladı. Ondan adamlar dünyada kıyan sabli amelleri yaraşı ötüşedi. Kimdir çakma urgende götüp getirdi tezliği bilen. Kimdir şamal eskende götüp getirdi. Kimdir üçkür atını mingende götüp getirdi. Kimdir amellerini süslüye karaptırıp ömelegende götüldü. Lekin pası da cehennem boladı. Ama öte amediganlar, günah köbüganlar tökülüp cehennem götüşedi. Bu hakkıda hadiste ayetilingen peygamberimiz ayetlediler. Allah tabaraka ve teala insanlarını cemleydi. Mu'minler cennetki yakın cahide turadılar. Onlar Adam aleyhisselam yanına gelişedi ve ey atamız bizlerge cennetine atışını sonra berin deyişedi. O sizlerini cennetten otangiz odamning xatosi chiqarmagan mıdır? Men bunga ega emasman. Sizler oğlum İbrahim Halilullohning yoniga boringlar deydi. İbrahim Halilullohning oldiga kelishadi. Bu ulug' zot men bunga ega emasman. Bunda yüksek derecedeki halil bo'lmaganman. Sizler Alloh taoloning o'zi unga mutlaq gapirgan Musoga boringlar deydi. Ular Musoning yoniga keladilar. U men bunga ega emasman. Allohning kalimasi va ruhi Isoning oldiga boringlar deydi. Iso alayhissalom men bunga ega emasman deydi. Bas ular Muhammad sallallohu alayhi vasallamning huzuriga keladilar, uzot turadilar va uzotga izn beriladi. O'zi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rishligimiz bizning iymonimizning belgisi birodarlar. Biz payg'ambarimizni uzot bizdan xohlaganchalik yaxshi ko'ra olmayapmiz. Sababi tanımayımızda, kıyamet günü de özüm mü canım, özüm mü canım, özüm mü canım dedi. Peygamberlerim, ata analarımızdan, balalarımızdan. Hemme özünü canını oylayıp dururken de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem siz bilen bizi canımız yarın buladı inşallah. Peygamberimizin hadisleri var. Her bitti peygamberini dünyaya gekegen. Dünyada icabat buladıyken bittiden duası buygen. Özü peygamberlerde hamasının duası icabat. Lekin bitteden dua boyan anı icabat bu. Dua kılışı icabat boyan. Nuh aleyhisselam çöktür vardı hamana. Muhammed aleyhisselam etediler. Men bana şu duayımını kıyamatge yap koydum. Ümmetimi Allah'tan sorayım dediler. Siz öz yüzü can izgen paydes teymezden. At izgen bal izgen paydes teymeturgen payette. Allah azze ve celle peygamberimizin bana şu şefaatini bana şu duasını sizin üst yüzü hakkıladı inşallah. Çünkü yaxşı görelim peygamberimizi. Amanat ve karındaşlık öz haliye koyuladı. Onlar Sırat'ın 10 ve çap tamamları getirip aladılar. Sizlerin evvelgileriniz çakmak gibi ötediler. Men ata anam fida olsun. Kaysi narsa çakmak gibi ötedi dedim dedi sahaba. Resulullah ettiler. Çakmak'ın köz yumup açgınca kanday ötüp geçişini görmegen mi sen? Söngüre şamalının ötüş gibi. Söngüre kuşunun ötüş gibi. Ve amelleri yugurtturuyorken kişilerinin sudralış gibi ötediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sırat üstü durup Rabbi sellim sellim kutkargin kutkargin deyip duradılar. Hatta bandalarının amelleri onlarını hareketlendirip alıştan alıp ötüşten aciz kaladı. Hatta yürüyüşü kuvvet yetmediyken fakat sudralıp hareketlenediyen kişi geledi. Yani dediler sıratın iki çeti de büyürülgen kimsenin tüşüge tayin kılınıp asıp koyulgen çengekiler boladı. Bas tırnalganlar yani tırnalı bozsam ötüp etkenler naca topuçular toplanıp kalganlar dozaklar dedi. Abu Hurayra'nın canı onun kolu da bulgen zatka kasam ki elbette cehennemin karı 70 küz yani 70 yıllık mesafe dediler. İmam Müslim rivayet. Kıyamet günü bulad gençlerin kengisi kafir münafıklar sırattan paskı kuleydi. Cehennemdeki abadi manzillerini geldiydi. Şimdi bazı asi imamlar hem günahları sebeple dozak geçişedi. Lekin kalbide imanı varken onlar geçişlik izin verirlerdi. İmanı var adam dozakta abadi kalmaydı. İmanı var adam dozakta abadi kalmaydı. Sırattan sağ salamat ötü vagen mumullar doğru cennet kekirik bir talmaydı. Cennet deşiğini aldı yuvarı turadı. Şimdi öz ara bugün aldı birdileri. Karzları, gıybetleri, tuhumatları. Çünkü o şekilde günahları boladıken bulsa Allah da onlarını birbirlerinden razı kıladı. Ulanın hammasi bir-biridan rozi bo'lib, qalbida hech qanaqa gina kudrat qolmasdan, o'zaro samimiy mehr-muhabbatli bo'lgandan keyin abadiy rohat farog'at maskani bo'lgan jannatga kirishlikka izn beriladi.
Abu Said al-Hudriy'den, o kişi Peygamberimizden rivayet kıladı. Mu'minler dozaqtan halos bo'lganlaridan so'ng cennet ve dozaq orasidagi ko'prikda to'xtatib turiladilar. Ularning ba'zilaridan ba'zilariga dunyoda oralarida bo'lgan adolatsizliklari qasosi olib beriladi. Qachon yaxshilansalar va pokiza bo'lsalar, ularga jannatga kirishga izn beriladi. Muhammadning joni uni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, ularning har biri jannatdagi turar joyini dunyoda bo'lgan turar joyidan ko'ra yaxshiroq topib boradigan bo'ladi. Buxoriy rivoyat. Jannat ahli jannatga, dozoq ahli dozoqga kirib joylashib bo'lganidan keyin ölüm olib kelinadi. İbn Umar roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Qachon jannat ahli jannatga, dozoq ahli dozoqga o'tsalar, ya'ni dozoqga tushgan mu'minlar ham chiqib bo'ldi. Qalbida zarracha iymoni bor oxirgi mu'min ham chiqib jannatga kirib bo'ldi. Endi jannatga kiradigan kishim qolmadi. Qachon jannat ahli jannatga, dozoq ahli dozoqga o'tsalar, o'lim keltiriladi. Hatto jannat va dozoqning o'rtasiga qo'yiladi. So'ngra u bo'g'izlanadi. So'yib yuboriladi. U o'lim qo'chqor ko'rinishida olib kelinadi. So'ngra bir nido qiluvchi: "Ey jannat ahli, o'lim yo'q. Ey dozoq ahli, o'lim yo'q", deya nido qiladi. Jannat ahlining xursandchiliklariga xursandchilik qo'shiladi, dozoq ahlining qayg'ulariga qayg'u qo'shiladi. Buxoriy rivoyat. Shunday qilib hamma o'zini abadiy maskanini topadi. Saodatli insonlar jannatni, shaqovatli insonlar jahannamni. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima.